Assalomu alaykum. House Mobile sizlarga bugungi zo'r chegimalar taqdim etadi. Bugungi katta partiyada iPhone'larimiz kirib keldi. Flagman telefonlarda bironta nuqtasi yo'q. A+ yangi de holatda bo'ladi va super skidka narxda premium smartfonlar sizlarga taklif etaman. Xudo xolasa, narxlar tanishtirish bilan sizlarni boshlayman inshaalloh. Birinchi bo'lib Honor X9B full box sastanida $320 olgandan ko'ra $230 yangi A+ variantini taklif etaman. Hozirgi paytdagi trenddagi model. Ketidan esa Vivo da 8G 128 GB modelini $120 8G 128 GB Vivo V21Y modeli. Juda ham zo'r ideal holatda smartfon. Yana ketidan 6G 128 GB yangi model. Rangi e'tibor beringlar mana. $119. Deyarli ishlamagan telefon, xudo xolasa A+ varianti. Samsung akkumulyatorimiz bor, salafanlari olinmagan. $140. Hattoki $10 kabeli ham mavjud komplektida. S23 Ultra'ni 2 sim kartali deyarli ishlamagani kirib keldi. Buning narxini sizlarga $689 beraman. Hurmatli obunachilar, bu tarafda shunaqa qiziqarli smartfonlar ko'p. Bular bilan video oxirida tanishamiz. Hozir men sizlarga katta partiyada kirib kelgan iPhone 11larimizni taklif etaman. Qaranglar, batareykasi 85, hammasi 81, 86 har xil variantda bor mana. Hammasi 64 tali, ideal sastanada, narxlarini $250 qilib beraman. Olinglar, foydalanib qolinglar. Juda ham arzon narxdan hammasi radnoy batareyka, ideal sastanada, xudo xolasa garantiyalar bilan qilib beramiz. iPhone 11 da menimcha bir 40 tacha keldi, xudo xolasa. 13 Pro Max'da 1 TB'lik keldi. $695, 1 TB'lik 86%li. iPhone 13 Pro 256 82%lisini $559 qilib beraman. Yangi telefon, O'zbekistonda ishlamagan va O'zbekistonda ozgina ishlagan, shunaqangi trading bo'lgan telefonlarimiz ham bor. $519 iPhone 13 Pro mana. Ideal sastanada 128 GB xotiraga ega. Xo'p, men sizlarga iPhone 12 ni iPhone 11 $115 6G 128 GB 2 sim kartalisi. S22 ni bizdan juda ko'pchilik Dubayski so'ragan edi, mana sizlarga Dubayski. S23imiz bor, holati zo'r, $109, $64 2 sim kartali. Bizda hurmatli obunachilar, iPhone 7larimiz bor, ideal holatda $79 iPhone SE 2020 yangi de A+ varianti $130. Xo'p, hurmatli obunachilar, bizda iPhone 12larimizni mana 2 dona kirib keldi. Koreyadan kirib kelgan Sveji 128 85%li, 128 90%li ikkalasini ham $310 qilib beraman. Yangi de bironta nuqtasi yo'q A+ varianti. iPhone 11 da bizda 256-lisi ham bor, $295 yangi de saqlab qo'yilgan 256 80 yellow, yorqin sariq ranglarda ishlangan ajoyib smartfonimiz bor. Keyin esa iPhone 13 Pro Max'larimiz 2 dona kirib keldi. $128 83%li $649 $600 xo'p
655 dollarga 256-89 yom kista. Amerikanski region. Vafshe chotki saslanadi. Bizda iPhone 13 Pro lar, zo'r assortiment kirib kelgan va 12 Pro lardi. Bugun 12 Pro oladi ham payt, chunki 95% batareyka ideal saslanadi. 390 dollarga, 385 dollarga 81%li. O'zbekistonda ishlamagan shunaqangi svejiy iPhone 12 Pro lardi sizlarga taqdim etaman. Bizda iPhone 13 larimiz kirib keldi. 128 85% batareyka bilan. Narxlarini 415 dollardan qilib beraman. Sastayana zo'r, iPhone 12 Pro'dan ko'ra ancha aqlli, batareykasi ham zo'r, o'zi ham yengil, ishlash plavni bo'ladi. iPhone 1 Pro'da Koreyadan kelib O'zbekistonda ishlamagan 256-82% batareykalisi 315 dollarga. iPhone XT ham iPhone XS uringanini olgandan ko'ra 170 dollarga, XS da O'zbekistonda ishlamagan yangisini olganga nima yetsin? 170 dollarga. A+ variantda Samsung Z Flip 4 Snapdragon 8 Gen 1 protsessorga ega mo'shni bu smartfonimizni juda ham arzon narxga, atigi 310 dollarga qilib beraman. Hurmatli obunachilar, Flip 4 smartfonini bizda barcha ranglari bor mana internetimizda. Hamma rangidan bor, xudo xolasa. Jeniski murskoy ranglaridan katta kalitsada bor. Bitta yopilishi bilan yozga mos bo'lgan elegantni telefonga aylanuvchi premium bardoshli buklanuvchi smartfonlarni sizlarga arzon narxda taklif etaman. Keyin bizda aynan bizda to'g'risi S22 Ultra'ni bitta nuqtasi yo'q. Haqiqiy sifatni qadrlovchilar uchun A+ variantlari kirib keldi. Hozir hamma magazindan topsa bo'ladi. S22 Ultra'ni ham arzonga ham chaqa-chuqasi borini. Lekin bunaqasini bunaqa men aytayotgan 470 dollardan hech qayerdan topa olmaysizlar. Bitta nuqtasi yo'q. Bitta nuqtasi bo'lsa qaytarib olasizlar. Xohlagan ranglaringdan bu. Oq dislami, qora dislami, anaqangi burgundi dislami. Bitta ham nuqtasi yo'q. Haqiqiy yangi telefonlar. Bularda rabochiy desa xato qilgan bo'lamiz. Rabochiyga o'xshamaydi smartfon. Yangi telefon. Buni A minuslardan 440 dollardan, A holatlardan 455 dan qilib beraman. B pluslardan 420 dan qilib beraman. Kategoriyaga qarab o'zgaraveradi. A pluslar deyarli ishlamagan telefonlar bo'ladi. S20 plus tuman salafan holatdagilarini, A plus variantlari hammasida salafan bor mana. Salafanlar olinmagan. To'q ko'k rangda va bizda moviy osmon ranglari mana. Hali hammasini ochib ko'rsatganim yo'q chunki vitrinaga sig'maydi. Mana do'konimizda ham bor. Mana qanday moviy osmon ranglari, space grey ranglari bor, xudo xolasa. Hammasini sizlarga 12256lisini 240 dollardan taklif etaman inshaalloh. House Mobile'da S21 Ultra'nın A+ varianti 360 dolar, A- 340 dolar, A holatdagisi 350 dolar, B+ esa 320-330 dollarni tashkil etadi. Qo'limdagi A+ holatda bironta nuqta yo'q, xuddi yangi, bunaqa qimmat telefonni shunaqa yangisini olsalaring, keyingina baraka topasizlar. Xo'p, Philip 5 smartfonimizni islomiy zumrad yashil rangi ham kirib keldi. Narxini sizlarga sezilarli arzon narxda 485 dollarga qilib berishga tayyormiz. Bilasizlar, 540-530 dollarlik telefon bu aslini olganda. Note 10 Plus, o'sha legendarni Note 10 Plus 12256li Xiaomi Moshni A+ variantiga 245 dollardan katta assortimentlari bor. Mana blue rangi, qora rangi, hamma rangidan bor inshaalloh. Samsung A82 ni kelgan paytda olib ko'ringlar. Haqiqatda topilish juda qiyin bo'lib ketdi. 170 dollardan hurmatli obunachilar A+ variantlari. Bizda 150-140 dan A minuslari ham bor. Chetda katta assortimentda mavjud. Endi tugab ketmanimi? Bitta ikkita qoldi xolos vitrinamizda ham. Endi esa legenda smartfon Samsung Note 10 ni taklif etaman. Aura blue rangda juda ham ajoyib uslubni sizlarga taqdim etuvchi kichkina kompaktli model 195 dollardan A+ variantini taklif etaman sizlarga va mana bu yerda qora hamma ranglaridan bor xudo xolasa. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyin bizda S10Y smartfonlarimiz ham kirib keldi. Katta assortimentda va salafanlari olinmagan S10Y umuman kelmay qo'ygan edi hurmatli obunachilar. 140 dollardan qilib beramiz. Bunaqa S10Y o'zimga zarur bo'lgan paytda ishoninglar, butun O'zbekistondan topa olmadim. Koreyadan olib keltirdim. 4 dona keldi. Bironta nuqtasi yo'q. Eng tiniq A+ variantlarini sizlarga taqdim etaman. Va narxi 100% arzon. Holatiga qarab turib baholatganlaringizda bizda eng arzon narxda olgan bo'lasiz inshaalloh. S10larimizni 170 dollardan A+ variantlarini taqdim etaman. Bizda S10larni ko'rib turganingizdek, barcha ranglari hozir nalichamizda naqd bor. Keyin esa kompaktli smartfonlar ko'rsatayotganim uchun S21da qoldirib ketsam xato bo'ladi. Juda ham kompaktli, juda ham kuchli, orqasi matvis, yumshoq steklodan ishlangan, juda ham tezkor dinamik AMOLED 120 Hz li ekran, quvvati bir kunga yetuvchi
kuchli batareya bilan jihozlangan. Smartfon narxi $240 chegirma narxda. Legendarni smartfon S15G'ladi. Bizda katta assortimentni ko'rsatib berishim mumkin. Mana full box holatda, hamma rangidan degani, hamma rangi full bor. Inshaalloh bu smartfonlarimiz sizlarga A+ variantlarini $204, A- holatlarini $180, B+ larni $190 qilib beraman. A holatini $190 qilib beraman. S20 Ultra'larimiz kirib keldi. A+ varianti sustainasini ko'rib o'zim to'g'risi hayratga tushamanki, qanday qilib ishlatish mumkin bunaqa ideal holatda. Narxi $300, 12256 Snapdragon 865. Gamerlarning ham eng yoqimli smartfoni hisoblanadi bu smartfonlar. Xo'p, smartfonlarni qo'ldan kelgancha hammasini tanishtirib o'tdim deb o'ylayman va videoning so'ngida iPhone 13 mini'larda katta assortimentini sizlarga taklif etaman. Hamma ranglardan borligini inobatga olgan holatda narxlarini 256, 83, 85, 128, 85 narxlari esa $329, $353 tashkil topadi. 256 va 128 xotiralilari mavjud. House Mobile'ga har kuni shunaqangi katta assortimentli smartfonlar kirib keladi va juda ham qiziqarli smartfonlar mana bu yerda joylashtirilgan va bularni narxini Telegram'ga hammasini qo'yib chiqqanman videolari bilan. Mana qaranglar, Honor 90 Lite 8256lik bu smartfon $145. Note 12 $128 korobka hujjatlari bilan. A25 mana $175 korobkalari bilan yangi smartfon deyarli. Mana $135 8256lik Realme C53 modelimiz. Shu kabi modellar sizlarga qiziqarli bo'lsa, bizni Telegram kanali orqali kuzatib boringlar. Instagram, Telegram profillarimizga yangidan yangi chegirmalar qo'yishda davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.